O'zbekiston milliy terma jamoasining eng qimmat futbolchilari bilan tanishing. Odil Ahmedov 4,5 million yevro. Eldor Shomurodov 2,5 million yevro. Jaloliddin Masharipov 1 million 600 ming yevro. Timurxo'ja Abdulxoliqov 1,5 million yevro. Igor Sergeyev 1 million 400 ming yevro. Islom To'xtaxo'jayev 1 million yevro. Aziz G'aniyev 1 million yevro. Ikrom Aliboyev 900 ming yevro. Farux Sayfiyev 800 ming yevro. Odil Hamrabekov 800 ming yevro. Dostonbek Hamdamov 800 ming yevro. Sanjar Shohmedov 800 ming yevro.